Davlatimiz rahbarining Qashqadaryoga tashrifi chog'ida viloyat faollari bilan uchrashuvda bergan topshiriqlarga ko'ra, Respublika Hisob palatasi, Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi hamda Qashqadaryo viloyat hokimligi tomonidan byudjet daromadlari va xarajatlarga doir o'rganish natijalari xalq deputatlari Qashqadaryo viloyat kengashida muhokama qilindi. Prezidentimizning Qashqadaryo viloyatiga tashriflari chog'ida viloyat faollari bilan bo'lib o'tgan yig'ilishda berilgan topshiriqlardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi Hisob palatasi, Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi hamda Qashqadaryo viloyat hokimligi tomonidan hududda korrupsiya holatlarini keltirib chiqaruvchi omillar, moliyaviy intizom va nazoratni kuchaytirish hamda byudjet daromad va xarajatlari natijadorligi yuzasidan o'tkazilgan o'rganish natijalari xalq deputatlari Qashqadaryo viloyat kengashida muhokama qilindi. Yig'ilishda Respublika Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tomonidan viloyatda korrupsiya holatlari mavjudligi xususida ma'lumot berildi. Xususan 2019 yilda viloyatda korrupsiya bilan bog'liq qo'zg'atilgan jinoyat ishlari soni 51 ta bo'lsa, 2020 yilning 9 oyida ushbu ko'rsatkich 44 tani tashkil etgan. Ta'kidlangandek, 2019 yil hamda 2020 yilning 9 oy davomida aniqlangan korrupsion jinoyat sodir etgan 86 ta mansabdor shaxslardan salkam 75% Jinoyat kodeksining 167 va 210 moddalarida ko'rsatib tutilgan jinoyatlarni sodir etgan. Jinoyat javobgarlikka tortilgan mansabdor shaxslarning 3 nafari hokim o'rinbosarlari, 20 nafari xalq ta'limi, 11 nafari sog'liqni saqlash sohalarida faoliyat ko'rsatayotgan mansabdor shaxslardir. Shuningdek, 10 nafari ichki ishlar, 7 nafari maktabgacha ta'lim, 5 nafari majburiy ijro byurosi, 2 nafari bank, 1 nafari soliq hamda qolgan 27 nafari boshqa idoralar vakillari bo'lgan. Korrupsiya bor joyda, yashirin iqtisodiyot bor joyda jamiyat yaxshi rivojlanmaydi. Davlat ham yaxshi rivojlanmaydi. Aholining ishonchi davlat idoralariga nisbatan, mansabdor shaxslarga nisbatan hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Xalqni aldab bo'lmaydi hech qachon. Yangi O'zbekistonni axloqiy poklik, qonuniylik asosida yaratish mumkin. Yig'ilishda Hisob palatasi tomonidan viloyatda aniqlangan moliyaviy qonunbuzilishlarni sodir etishda korrupsion holatlarni keltirib chiqaruvchi omillarga alohida to'xtalib o'tildi. Xususan, ijtimoiy soha xarajatlari, ayniqsa ish haqqi mablag'larini naqd pul ko'rinishida va plastik kartochkalar orqali o'zlashtirish, davlat xaridlari to'g'risidagi qonunchilik talablarini buzgan holda tovar va xizmatlarni qimmat narxlarda sotib olish holatlari aniqlangan. Bundan tashqari, investitsion dasturlar doirasida ajratilgan mablag'lar, shu jumladan qurilish mablag'larini noqonuniy ishlatish, yashirin iqtisodiyot orqali noqonuniy daromad olish, elektr energiya va tabiiy gazdan noqonuniy foydalanishga yo'l qo'yilgan. O'rganish natijalari shuni ko'rsatmoqdaki, joriy yilning o'tgan 9 oy davomida moliyaviy nazorat organlari tomonidan ijtimoiy soha, ya'ni maktabgacha ta'lim, xalq ta'limi, sog'liqni saqlash tizimidagi 333 ta muassasada jami 34.4 milliard so'mlik xato va kamchiliklar aniqlangan. Birgina salomatlik 3 dasturi loyihasi doirasida viloyatdagi tibbiyot muassasalariga yetkazib berilgan noyob tibbiy asbob-uskunalardan 22 tasi o'rnatilmagan bo'lsa, 197 tasi foydalanilmagan. Yig'ilishda viloyat aholisini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasida ham bir qator muammo va aniqlangan kamchiliklar ko'rsatib o'tildi. Jumladan, Moliya vazirligi o'rganishlarida aholini ichimlik suvi bilan ta'minlashga qaratilgan 23 milliard so'mlik 10 ta obyekt foydalanishga qabul qilingan bo'lsa-da, aholiga suv to'liq yetib bormaganligi, qurilish ishlari sifatsiz bajarilganligi aniqlandi. Muhokama ushbu yo'nalishlarda hududiy moliyaviy nazorat organlari tomonidan o'tkazilayotgan tekshirishlar samaradorligi yetarli darajada emasligi ta'kidlab o'tildi. Xususan, Moliya vazirligi Davlat moliyaviy nazorat departamentining Qashqadaryo viloyat hududiy boshqarmasi tomonidan xalq ta'limi tizimidagi 103 ta obyektda 1 milliard so'mlik xato va kamchiliklar aniqlangan bo'lsa, Hisob palatasi tomonidan aynan shu obyektlarning tekshirilgan davridan qo'shimcha ravishda 5.3 milliard so'mlik noqonuniy xarajatlar va talon-torojliklar aniqlangan. Yig'ilishda viloyat hududida bir qator ijtimoiy ahamiyati yuqori bo'lgan muammolar mavjudligiga qaramasdan, ushbu yo'nalishlardagi vaziyatni yumshatish tadbirlariga yetarli darajada e'tibor qaratilmayotganligi tanqid qilindi. Shuningdek, mahalliy byudjet daromadlarini ko'paytirishda yetarli zaxiralar mavjudligiga qaramasdan, daromadlar rejasini bajarish uchun tadbirkorlardan ortiqcha soliq va yig'imlar undirilgan. O'rganish jarayonlarida joriy yilning mart oyida 46 ta holatda 1.6 milliard so'm, sentyabr oyida 58 ta holatda 611.8 million so'm olinib, uning bir qismi tegishliligi bo'yicha aprel va oktyabr oylarida qaytarib berilganligi aniqlangan. Ishchi guruh tomonidan 2 kun davomida Koson tumanida tanlov asosida 8 ta obyektda o'tkazilgan o'rganishning 5 tasida yashirin faoliyat mavjudligi, energiya ta'minotidan ham noqonuniy foyda foydalanilganligi qayd etilib, bu borada tizimli ishlar tashkil qilinmaganligi ko'rsatib berildi. Hurmatli prezidentimizning shu yil 27 yil hamda 19 oktyabrda bergan topshiriqlaridan kelib chiqqan holda Hisob palatasi bilan korrupsiya qarshi kurash agentligi tomonidan hamkorlikdagi ishlar boshlangan hozir. Jumladan 26 ta vazirlik idora
hamda davlat ulushi bor xo'jalik subyektlarida 26-tasida yashirin iqtisodiyot va korrupsiya qarshi kurash bo'yicha yo'l xaritalari ishlab chiqilib tasdiqlandi, ijrosi hozir kunda amalga oshirilyapti. Jumladan 9-ta o'sha korrupsion xavf xatarlar yuqori bo'lgan vazirlik idoralarida elektron ma'lumotlari o'zaro integratsiyasini amalga oshirish ishlari boshlangan. Yig'ilishda Hisob palatasi hamda Korrupsiya qarshi kurash agentligi tomonidan ushbu boradagi amalga oshirilgan ishlar o'rganilish natijalari ko'rib chiqildi. Jumladan yashirin iqtisodiyotdagi holatlar, soliq to'lovchilari aylama mablag'idan mahrum etib oldindan to'lovlarni amalga oshirish, xalq ta'limi, sog'liqni saqlash, maktabgacha ta'lim sohalarida mablag'lar talon-toroj etish holatlari nazorat etuvchi organlari nazorat tadbirlarining samaradorliklari tahlil qilindi, tegishli takliflar berildi. Shu jumladan masalan Xalq ta'limi vazirligi tizimida Moliya vazirligi hamda Xalq ta'limi vazirligini o'zaro elektron dasturlarini integratsiyasini amalga oshirgan holda eng ko'p sodir etilayotgan ish haqqidan bo'lgan o'g'irliklar, talon-torojliklar oldini olish bo'yicha ham vazifalar belgilab olindi. Yig'ilishda muhokama qilingan masalalar yuzasidan ko'rsatib o'tilgan muammolarni bartaraf etish va kelgusida yashirin iqtisodiyot, korrupsiya va budjet mablag'larini talon-toroj qilinishini oldini olish yuzasidan Qashqadaryo viloyat hokimi tashabbusi bilan yo'l xaritasi ishlab chiqilishi va uning ijrosi viloyat deputatlari tomonidan nazoratga olinishi kelishib olindi.